Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakot Dildora us kanalining kuzatuvchilari. Mana bugun to'yga yetib keldim men. Hali dasturxon to'lig'icha yasatilmabdi. Mana to'yxona. Guliston shahar Zomin to'yxonasi. Kızımız joylashib yaptı. Mana to'y hali boshlanmadi. Shu yerda o'tiraman men. Endi men shunaqa olaman endi to'yni. Mana to'yxona juda katta va o'tiraman qizim, o'tiraman. Ma. Endi Guliston to'ylari. Mana bu yerda mana qarindoshlarimiz joylashyapti. Mana meni yangam, ular opalar. Bunlaringa o'zingiz YouTube'da ko'rasiz. Tayyormisiz? Ana. Nimaga jo'natasiz Abdullakaga? Mana men to'ydaman deb. Alo, avtorski tushmasdan turib men syomka qilyapman. Bu yerga necha kishilik joy, necha kishiga mo'ljallangan ekan bu yer? Juda katta to'yxona ekan. Hozir hali dasturxon to'lig'icha yasatilmagan. Endi yaqin qarindosh bo'lganimiz uchun biz kirib turibmiz. Ham men syomka qilaman dedim. Mana pataloklar o'zgacha juda chiroyli. Aytdim ki hali dasturxon to'lig'icha yasatilmagan. Mana. Ha, to'yxonalarda shunday pataloklar chiroyli yasat, nima qilingan ko'ryapman. Ana u yerda katta ekran. San'atkorlar. Meyveler koyuladı. Qo'limdan kelgancha syomka qilaman. Mira, mira. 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 Mira, mira.
bağbandlıklı yengi olsun. Bu magan paytida ko'p ko'p olib qolay. Mana. Kimnidir ona yurtidir, ota yurtidir bu yerler. Agar eslatayotgan bo'lsam sizlarga musofirdan turib kuzatayotganlar bo'lsa meni. Kecha musofirdan kuzatayotgan nimalarimizdan Moskvadan, Irkutskdan, Finlyandiyadan, Qashqadaryo, Xorazm, Buxoro qolib ketdi, Surxondaryo qolib ketdi deb juda ham ko'p obunachilar xafa bo'lishdi menda. Men eslaganimcha aytaman, Moskvadan ham ko'p ekan meni obunachilarim. Aytishlaricha Moskvadan ham sizni kuzatamiz, opa deb yozishdi menga. Qoraqalpoqdan, Piterdan juda ko'p nimalar obunachilar. Hozir men yana o'zimning stolimga boraman.
şurada bütün tanımamızı duasını etken acayip muhabbet vermez. Şükürsüz. Merhaba. Yana bir örgü ekranlar sözü bir ihbara ve iki ekran üç kresatı kalanınız. Fokusunda büyükler burada kocaanlar ve büyük vakti darçasından ziyanlar. Bunda aziz aşılarının farkı var, hem fotoğrafı tanıdık.
sıra bizim.